Vatan madhi yuragida. Jo'shgan mardu maydonlar, xalq ishonchini oqladingiz. Yashang, asl o'g'lonlar. Bir jamoai birdam bo'lib, ko'rsatdingiz kuchingiz, yurt oldida, xalq oldida yorug' bo'ldi yuzingiz. Koreys, yapon, arablarning zo'rlariga qo'yib chek, to'p urarlar poygasida, tanho bo'lding Asilbek. Ne'matullo darvozangdan sira ham to'p o'tmaydi, qosh qaro barno yigit, senga hech kim yetmaydi. Hayron lol qoldi raqib, olam ahli bo'ldi jim, oyoqlarni orasidan gol urganda Sadriddin. Ey yigitlar, yurt bayrog'in boshlar uzra tutdingiz, ikki kishi kam bo'lib ham siz finalda yutdingiz. Maydondagi hakam nohaq g'irromlarni yo'lladi, lekin sizni asl hakam Alloh o'zi qo'lladi. Mard yigitlar, mard o'g'lonlar, cho'qqilarning qorisiz, siz vatanning sha'nidirsiz, siz vatanning orisiz. Vatan madhi yuragida. Jo'shgan mardu maydonlar, xalq ishonchin oqladingiz. Yashang, asl o'g'lonlar. Muallifimiz Xurshid Karim. Ijroda sizlar bilan Esmira Haydarova bo'ldi.